Assalomu alaykum. Bu ona bola sigirlar nechi pul bo'ldi narxi? 12, 13, 14. Ha, bu hozir bu qizilni bolasi qaysi, mana bumi? Ha, kichkina buzoqcha, kichkina buzoqcha bu qizil bol, qizil molni bolasi, to'g'rimi? Ha. Nechi pul ekan shu ona bola sigir? Buni 12 deyapsiz. 12 million so'm. Ha. Bunichi sariqni bolasi qaysi? Sariqni bolasi mana sariq. Ha, sariq sariq sigirni bolasi, mana sariq buzoqcha. Bu nechi pul ekan bu? 13 million. Ha, 13 million so'm. Bu qizil molimiz qancha ekan? 14 million. Mana bu qizil molimiz. Bolachasi mana qashqa hukkichcha ekan bolachasi 14 million deyilyapti ekan. Chiroq shimol bozoridan do'stlar ona bola sigirlarni narxini ko'rsatib o'tamiz. Kimga agar ona bola sigirlar kerak bo'lsa, mana shularni narxini ko'rsatib o'taveramiz. Sog' bo'ling, bozoringiz bersin. Assalomu alaykum. Botir aka kanali. Ha. Assalomu alaykum. Bu nechi pul bo'ldi bu mol? Bu 5 million bo'ldi. Bolasi nechi oylik buni? 2 oylik dedi. Ha. Onasi, onasi nechi qorin bu? Nechinchi bolasi bu? Ikkinchi bolasi. Ikkinchi bolasi. Nechi pul deyapsiz mana shuni? Mana shu nechi pul deyapsiz ona bola? Ona bola sigirni 5 million so'm deyapsiz. 8 ga so'rayapti. To'g'ri? Mana mana bu 6 million. Ona bolasi, ona bolasi sigirdi. Mana bu ona bolasi sigir. Bolasi nechi oylik? 2 oylik. 2 oylik bolasi bilan mana shu sigirdi 4 million 800 so'rab turishdi degan bozor. Ha, 4 million 800 ga oldingiz. Bemalol ko'raverasizlar o'rtoqlar, mana chorshanba Chiroqchi mol bozoridan ona bola sigirlar narxlarini ko'rsatib o'tishga harakat qilyapmiz. Bozoringiz bersin, sog' bo'ling. O'zimiz tushdikmi? Yo'q, o'zlaring tushganlaring yo'q. Tushiring, Rossiyadagi jo'ralarimiz bor. Mana, salom aytib qo'ying, Rossiyadagi jo'ralarimiz. Bizga Hasan Poqqa salom, Rossiyadan. Mayli, sog' bo'ling. Tursunboy, sen yaxshi. Mayli, xo'p, sog' bo'ling, salomat. Shodiy Botir kanali. Ha. Assalomu alaykum do'stlar. Assalomu alaykum. Bu kimniki bu sigir? Sigir kimniki ekan bu? Siznikimi bu? Ha. Bu sigir nechi pul ekan bu? Bilmadik. Kimniki bu sigir? Egasi yo'q ekan. Dalshi davom etamiz do'stlar. Egasi bor borlardan narxlarini ko'rsatishga harakat qilamiz. Sizdan bu sigirlar? Ha, keling narxlarini bir ko'rsatib o'taylik. Ha, shu qip qizil sigir bolasi bormi-yu buni? Bolasi qaysi bir bolasi? Mana shu qip qizil sigirimizni mana bu qip qizil bolachasi ekan. Mana bu u tomonda emas, bu tomondagi qip qizil bolachasi ekan. Mana bu sigirimizni narxini qancha deyapsiz? 11 millionga oldi. 11 million so'mga olishibdi bugun. Bolasi qashmi? Qancha sut beradi bu endi? So'radingizmi egasidan? 8 litr, 16 litr. Bir kunga 8 litrdan 20 litrgacha sut beradi. Hurmatli do'stlar, Chiroqchi mol bozoridan narxlarimiz mana shunday bo'lyapti ekan. Yana qaysi bor? Mana bu sigirmi? Buni ham oldingizmi? Nechi pulga oldingiz buni? Buni 7,5 million. 7 millionga oldik buni. Bolachasi bilan. Bolasi bilan oldik. Ha, bolachasi nechi oylik buni? Bolachasi 15 kunlik. 15 kunlik bolachasi bor ekan mana sigirimiz. Qancha sut beradi bu endi? Bilamiz, 10 litr. 10 litrgacha sut beradi ekan. 7 million so'm bo'lyapti ekan narxi. Hurmatli do'stlar, mana ko'rib boraverasizlar, ona bola sigirlarni narxlarini iloji boricha chiqarishga harakat qilamiz. Qaysi birini bolachasi bu oq? Oq buzoqcha. Oq buzoqcha o'sha o'ziniki, nariginiki. Qaysiniki? Buniki, ha? Mana bu sigirni bolachasi ekan, oq buzoqcha. Nechi pulga oldingiz buni? 7 millionga. 7 million so'mga sotib olishibdi ekan. Chiroqchi mol bozoridan ona bola sigirlardi. Buni uchun nechi pulga oldingiz? Buni bolachasini ko'rsataylik. Buni hozir sotib oldingizmi? Ha? Sotirdik, 10 litr sut berdi. Hozir sog'ibdi, buni molni 10 litr sut beribdi. Bolachasi nechi kunlik? Bir oylik bor, 15 kunlik bormi deyman, ha?
15 günlük. 15 günlük bolachasi bilan 7 millionga sotib oldingiz. Yo'q, buni 8 millionga oldim. Ha, bu qizil sigirni 8 millionga. 10 litr sut. Ha, 10 litr sut beribdi ana bola. Bolachasi 8 mi deyman, ha? Ha. 8 cha ekan bolachasi. Naraqda sigirlar ham siznikimi? Mana shu yerdagilar sotildi. Ha. Shu yerdagi. Xan shu oq buzovcha qaysi birini bolasi? Ey, oq qora sigirni bolasi, ha? Nechi pulga oldingiz mana shuni? 11 million. 11 million so'm. Bolachasi necha oylik? 1.5 oylik bolachasi, buzovcha. Mana bu sigirimiz 11 million so'm bo'pti. Chiroqchi mol bozoridan ona bola sigirlarning narxlarini ko'rsatib o'tyapmiz. Kanalga obuna bo'lib qo'yamiz do'stlar. Videolarga agar yoqsa like bosib, poddershkada bo'lamiz do'stlar. Mayli, sog' bo'ling. Kanal, qarang, kanalimizni